Nozim opa, nega pardalarni taxlaganimizda ikki tomoni ikki xil chiqadi? Chap qo'l mashqini qilishingiz kerak. Chap qo'l mashqimiz qizlar oldin oddiy chiziqlar bilan keyin shakllar bilan qo'limizda shu mashqlarni bajaramiz. Keyin esa so'zlar bilan davom ettiramiz. Endi chap qo'limizni pardan ikkita tomonini bir xil taxlash uchun chap qo'l mashqini har kuni 10 minutdan bajarasizlar. Ideal Story akademiyasida o'qishingiz kerak.